Men Ibrohim G'afforov, Navoiy viloyati, O'zbekiston yoshlar ittifoqi viloyat faolman. Men hozir bobomiz Nizomiddin Mir Alisher Navoiy qalamiga oid bir g'azal aytib bermoqchiman. Zihi husnun zuhuridin chuqur kimi bir savdo. Bu savdolar bilan kamlini bozoriydi yuz g'avg'o. Seni topmoq basi mushkuldurur, topmaslik oson kim. Irur paydo g'ing pinxon, fali pinxon g'ing paydo. Chaman otash g'ixiga, odisin guldikchu o't solding. Samandardek ul o'tdin kulga botdi bulbul shaydo. Ne ishga bo'ldi kuzgu aksdigin majnun, gar yuz aksini ko'rsatmadi Laylo. Navoiy qaysi til birla sening hamding bayon qilsin, tikan jannat guli vasfin qilurdi gung erur go'yo.